Hamma salom do'stlar. Sizlar bilan men Fate. Bilaman, anchadan beri video chiqmadi. Sizlarda ko'p savollar tug'ilishi mumkin, biroq menda sizlarga katta yangilik bor. Men mana shu narsani ustida ancha ishladim. Bu narsani hattoki do'stlarimdan ham yashirdim. Nimaga video chiqmayapti deganda ideya kelmadi deb yolg'on gapirdim va mana o'sha do'stlarim va sizlar uchun главный narsa tayyor. Xullas, meni videolarimda sizlar qatnashinglar va birgalikda ijod qilishimiz mumkin. Xo'sh, bu qanday? Ya'ni men o'zimga Telegramdan guruh ochdim. O'sha guruhda biz endi birgalikda ovozli chat ochib, Minecraftda выживание qilib yoki boshqa narsa qilib video olishimiz mumkin. Bitta kompyuter uchun emas, yo bitta Bedrock uchun emas. Bedrock Minecraft Java'da tortish mumkin yoki telefondan turib kompyuterli Minecraft tortish mumkin. Ana shu narsalarni hisobga olgan holatda bemalol bizni gruppaga hamma obuna bo'lib, короче, suhbatlashsanglar bemalol bo'ladi. Bundan tashqari bitta Minecraft emas, Roblox, boshqa o'yinlarni ham o'ynashimiz mumkin. Kanal o'sha gruppa ссылка sini esa kommentariya va описание da qoldiraman. Yana bundan tashqari o'sha gruppani hozir men sizlarga ko'rsataman. Va mana o'sha Telegram gruppa. Xo'sh, bu gruppada nom bu gruppa, ya'ni meni jamoam. Ya'ni meni jamoamda sizlar o'ynaysizlar, meni jamoamning nomidan nimadirlar qilasizlar. Xullas, jamoamizni nomi Keg Team. Ya'ni team bu tarjima, team deb tarjimasida do'stlar jamoa degani, Kage esa yapon tilidan olingan bo'lib soya. Ya'ni bizni jamoamiz soyalar jamoasi bo'ladi. Ha, bilaman, ko'p bunaqa narsalar gapirmanglar, kommentariyaga balobatlar gaplar yozmanglar. Undan ko'ra shu kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Ya'ni kanalga emas, gruppaga birgalikda xudo xohlasa yangi nimalar chiqaramiz. Hozircha bu gruppada ukam va men borman. Sizlar ham o'tsanglar, birgalikda biz videolar olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, bo'lmasa shu bilan bizni videomiz tugadi do'stlar. Kanalga o'tasizlar, obuna bo'lasizlar va men o'shaman deb yozib qo'ysanglar, bemalol sizlar bilan birgalikda o'yin o'ynab videolar olib rivojlanamiz. Bo'lmasa, hammaga xayr, kanalga like bosing, videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Video tugadi.